Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Davronbek Minecraft bo'lmoqdaman. Ko'rib turganingizdek menda 3 ta tuxum turibdi. Bular 3 ta bosslarning tuxumi. Men bu tuxumlarda Wizard bilan Wardenni urushtirmoqchiman. Wizardni kuchi to'lgandan keyin mana Wizardning joni to'ldi. Endi urushini ko'ramiz. Va men yana montajda bo'laman. Bolalar, mana men kamerani yoqishga qaror qildim. Bu nimani tuxumi? Bu Ender Dragonning tuxumi. Va men yana kamerani adashmasam Warden yutqazadi. Sizga qaysi bir kommentariyada yozib qoldiring. Mana asta urushyapti. Mana o'zini skeletlarini chaqirdi. Mana. Va Wizard yutqazar ekan. Mana Wizard yutqazdi. Hammaga xayr. Urush yoqqan bo'lsa like va obuna esdan chiqmasin. Men kamera nimalar deb tashlayapman. Video tugadi. Kamera o'chmay qoldi. Kamera o'chmay qoldi. Hammaga xayr, video tugadi.